Bugun makiyajim zo'r turdi-da. Munira opam qo'li gul. Tasha hozirgacha. Bizga kerak bo'ladi. Yo'q. Yo'q. Bilaman hozir nima qilishingizni. Palon pulga qildirganman man makiyajni. Hech kim. Yo'q. Yo'q, qara, peshonangni artib. Voy, бля. Manga qara. Mastavani yog'ini rangida chiqyapti-ku. Ko'zimni o'chirmang. Betimni o'chirmang. Tomog'imni o'chirmang. Mo'ylovimni o'chirmang. E, ovozingni o'chir. Menga qara. Ovozimni o'chirmang. Qo'lni o'chirib tashladingiz. Jim man shanga. Qanaqa rang bu? Munira pa, soqoling botyapti. Soqolim yo'q. Ha, bo'pti. Qarang, menga qarachi. Menga qara. Muncha go'zalsan. Xunuk bo'lib qoldim. Ikkita shoxro'z o'tirgandek bo'ladi endi. Makiyaj qiz bolani самооценка sini ko'tarib beradi. Mana. O'ziga bo'lgan ishonchini oshiradi. Siz o'sha ishonchimni barbod qilyapsiz. Qo'yaveraman. Qizlar narsa so'kadi sizni. Bechora shuncha makiyaj. Gapiryapman sizga. Artmang. Artmaysiz. Labim artmang. Muncha go'zalsan. Tabiiy. Munira opam bilan ajrash. Уже kerak emas bu Munira opam senga. Tabiiy go'zal. Ertalab uyg'on deb turganingda go'zalsan уже, ishon. Qani? Ashiko! Ne artib tashladingiz? O'xshamadim yolg'on. Nima o'chirasiz bo'lmasa? Endi barcha bunchalik xunuk bo'lib ketasan deb o'ylamadim-da. Yeah.